Assalomu alaykum, hurmatli partnyorlarimiz. Xudo xolisa, Jentraga yangi panorama qo'yganmiz. Ko'p chiqyapti. Hammamizga bog'lar. Sizlarga hammasi haqida tushuntirib anaqa beradi. Assalomu alaykum, hurmatli partnyorlarimiz. Mana hozir Jentraga yangi panorama qo'yganmiz. Hozircha tushuntirib beramiz. Ko'pchilik bizga suv o'tmaydimi, talab qolmaydimi, ayam savolni ko'ryapti. Bizga hop, bulutdan nima suv o'tmaydi? 100%. Chunki tonni chetlari siliklari bor, shlankalar orqali chiqib ketadi. Ko'rsatib shlankalarni. To'rt chetli shlankasi bor. Oldidan shunaqa. To'rtta. Bu chetlarida tonni silik. Bu mas suv o'tmaydi bunda. 100%. Chunki oynasini olib, endi. Hop. Yana bir qismimiz faoliyat qilib. Loyli suv shlankiga kirib, tiqilib qolmaydimi degan savolga bilib, bu savolga javob beraman. Buni chetga dirayani ko'rsat. Nima? Zazori yo'mi? Qaysi suv o'tmaydi bu yerda, kirmaydi. A kirgan taqdirda ham to'ni sliklardan shlanga orqali suv o'tadi. Xo'p. Loyli suv o'tmaydi. Xo'p. Yana bir savol bo'ldi, juda qiziq savol bu. Bitta muxlisimiz keltirdi. Mana bu savollarni eshitmagan edim. Shlankalar vaqt kelib chiriydi-yu. Keyin suv qo'yiladi degan savol berdilar. Shu borasida shlank chiqargan sexlarni so'rab ko'rdim. Qiziq javob berishdi. 45 yildan keyin u shlanki chirishi mumkin ekan. 45 yildan keyin moshina chiqib ketadi. Shlankani oldi. 45 yil juda katta suv. Keyin shunaqa javob bo'ldiki, ko'rsat. Bu shtab. Salafanni qalani materiali plastmassa emas bu. Shu bilsanglar kerak, salafan yer tagidan chirilmaydi. Bu shunaqa yumshoq shlanka. Shunda tushib ketadi. Xo'p, yana bitta savol bo'ldi. G'ichirlamaydi, o'ynab ketmaydi degan savolga javob beraman. Xo'p, mana bitta unoti bo'lib qotirilgan. Xo'p, bu chetki stolkasi, to'rt qavat bo'ladi bu stolkasi. Bu umuman qimirlab ketmaydi 100%. Ko'rsana, mana qotirilganmi, bo'lganmi. Umuman tom o'ynab ketmaydi bunda. Xo'p, yana bitta savol berishdi. Ma'lum chiqadigan masala. Panoramani og'zini ovoz chiqyapti. Bu ovoz qayerdan chiqadi? Ko'p panoramani chetiga ham rezinkasi o'rniga chiqarmadi. Bu manno chip qo'ysa, bu bemalol 6-7 oy bir yilgacha yetadi. Bir yilgacha deb manno chip qo'yish ma'nosi qiyin bo'lmasa kerak. Shu ovoz chiqadi. Xo'p, yana bitta savol bo'ldi. Qo'lni after buni malibuki deyishdi mana. Bu savol bo'ldi. Tak bo'ladimi shu malibuki qanaqa shunga xuddi shunaqa ishlaydi mana. After qardasi after ochib o'tiladi. Lekin after qo'lni ochib o'tiladi. Yana bitta savol kelamiz. Patalon borasida. Alikantara bo'lgan bizga samot o'rnak material emas. Akan o'zlari nakas kelib material olib berishdi. Ma'qul. Alamor material. Chiroyli material ekan, lekin mana juda yaxshi vaqtda. Xo'p, bu ko'chib ketmaydimi? Vaqt kelar, olib qo'yib tashlab yuboradi. Degan savollar bo'ldi. Bu nima deb ko'chib ketadi? Mana ko'pchilik mashinalar ishlatadi. Oyoq kiyim, sapozitlar kiyadi. Buni surishadi patologiya, surgan hisobiga olib qo'yadi. Ko'chib tushib ketib qoladi patolog. Ayrim-ayrim joylar. Bizda bu kiyim faqat shvizalarsiga ishlatamiz. Shvizalarsiz ko'chib paytda vaqtni olib chiqaramiz. Patolog kirishi nomda. Muzatro qoladi. Ikkita o'zimizda testiya bor. Hozir nima eshitdik? Germaniyadan keladigan kishilar.